Salom do'stlar, sizlar bilan men Romekl, meni yangi videomga xush kelibsizlar. Mana bolalar, yana bir marotaba DLS o'ynayman. Hop bolalar, sizlarga akkauntimni ko'rsataman. 1 2 3. Mana akkauntim. Bolalar, baho beringlar akkauntga. Sizlar eng qiziqadigan joyini qaranglar. Abduqodir Husanov bor. Qizili. Men o'tgan safargi DLS videomda aytuvdimmi, 6 tami 8 ta akkauntim bor deb. Mana shu akkauntlarimdan mana shu biri. Eng zo'ri mana shu. Kurtuani qaranglar, full. Lekin mana bu yerlar sal bot ekan. Mayli, hech nima qilmaydi. Mbappeni qaranglar. Uchtasi 100. Hop, ana endi Holandniki ham uchtasi 100. Vininikini ham uchtasi 100. 99 bunikida. Hop, bolalar, mana endi futbolchilarimni ismlarini aytib chiqaman. Mbappe, mana yerga qo'yaylik. Holand, Vini, Bellingham, Valverde, Luka Modric, Van Dijk, Rudiger, Saliba, Hernandez, Courtois. Zola, qora futbolchi, taniganlar biladi. Dembele, Ronaldo, Guler, Sones, Olise. Sones taniganlar biladi. Olise, Rivaldo, Militao. Endi bu yerda Ndika, Schik, Darvin Nunes, Abduqodir Husanov, Robertson, Lunin, yana Husanov. Bittasi ko'k Husanov, bittasi sariq Husanov. Hop bolalar, meni full bo'lgan futbolchim bittagina mana shu. A full bo'lay degani esa mana Mbappe, Vini, keyin bu Holand. Mana Ronaldo ham bor. Hop bolalar, endi biz mana uni o'ynaylikchi. Mana o'yinga kirdik. Biz Ispaniya bo'lib qatnashamiz. Hop, mana bizda gol urish kerak. Oyarzabal. Keyin assist, bu ham gol urish kerak ekan. Porro gol urish kerak ekan. Hop, mana Pedro Porro. Gol urdi mana shu futbolchi. Good interception. Oh, a chance now to turn defence into attack. Hop bolalar, kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yinglar bolalar, iltimos. Barcola's in Biza control. 198 tamiz, tezroq 200 ta bo'lib, 300 taga yo'l olib, oxiri Couldn't get it goal. 1000 ta bo'laylik. Iltimos bolalar, iltimos. Whiz past Kanal the goal. ochganimga yaqinda 2 yil bo'ladi. 198 tagina obunachi. Bilasizlarmi, 2 yil bo'ladi ba'zi blogerlarda. 2 yil deganda ular 1 million, 3 million talab obunachi yig'adi. Bolalar, sizlar ham obuna bo'linglar, iltimos. Olise has the ball. Koundé in possession. Bunaqa And this o'ynaymiz. will pressure off the defence. Hop bolalar, mayli, davom ettiramiz. Bolalar, mana bu Ronaldo, Messi, De Bruyne, Rodriguez, Perisic, Gvardiol, Walker. Mana shulardan bittasini olishim kerak bolalar. Ayniqsa Ronaldo tushib qolsa bormi, вообще zo'r. Harri Kaynni qulflagan bo'lardim-ku, shart emas. Men mana shu qora futbolchilar yig'ish uchun olish uchun olmos yig'yapman. Hozircha menda 122 ta bo'ldi. Ye. I. I. Ye. Nima qilib? Ye. Men olmos beradi deb o'ylabman. Voy, блядь. Voy, блядь. Nima qilaman men buni bo'pti. Lekin bolalar, zo'r joy mana men mana shuni olganimdan keyin. Qora futbolchi olaman. Mana unaqa qora futbolchi emas, mana undan olaman. Kanavaro tushsa, yo, Rivaldo. Menda bor Rivaldo. Mana shu tushsa ekan yomon bo'ladi. Chunki menda Rivaldo borda mana. Ha. Rivaldo bor. 88. Mayli bolalar. Davom ettiramiz. Lunin. Xo'p, mayli, bir botlar bilan o'ynaylikchi. Bir bola kerakchisi hozir ko'ramiz. Boshlansa endi. Excellent to playing 3-4-3. No, Plenty in no. attack, but maybe lacking in defence. Volker ham Hamilton ekan. Давай bir o'ynashni boshlaymiz. Men har doimgidek baland o'ynayman. Wow! The assistant catches 1-1 vaziyat He's onside. bo'lgan edi. An expert tackle. Ya, qochmaydi Mbappe. Tackle. Federico Valverdedan ajoyib gol. Messing about there, clean finish. If it stays like this, they've got the trophy. Can they see out Valverde. the game? Bolalar, kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yinglar. His spot, and the goal was never in doubt. Hoppa. Mayli bolalar, mana o'yinni davom ettiramiz. He's won the ball back. Bolalar, kommentariyaga yozib qoldiringlar. Ispaniyami yoki Argentinami? Qaysi biri jahon chempioni bo'ladi? Undan keyin Oh my word, what a finish! uchinchi o'ringa Angliya bilan What a goal! He didn't need any help from his teammates. Bilasizlar, kommentariyaga yozib qoldiringlar. Here's how he found the net. Davom ettiramiz, biz esa o'yinni davom It's a throw in. ettiramiz. Throw taken long. Can he put it away? Oh, that's just off target. Hozir bolalar, hop, bolalar, endi davom ettiramiz. The goal is beckoning. Voy, chichordi-ku. Helps it on. U offside yo'q, voy bila, o'zi biluvdim offside yo'qligini. He times his run badly. It's off. Chunki ancha orqada edim-ku. What will he do? Gol! Goal for Mbappe. This Ajoyib one gol! to look back on. Smashed into the top corner. Ular. Andre. Hop, mayli, o'yinni davom ettiramiz. They need to keep the ball Valverde better. We've seen a yana lot of Mbappe wayward to'g'ri passes keldi today. 1-1 vaziyatda. He's speeding ahead. Modric nega o'yinga qo'shilib ketdi? Ronaldo edi o'rnida. Mayli, kuchi kam qolganlar bilan o'zgartiramiz. Valverde bilan Bellinghamni o'zgartiramiz. Nima bo'lsa ham to'g'ri kelmasa ham joyi. An accurate pass. Voy, Determined ya. challenge there. Mbappeni bitta o'zi shuncha himoyachilarni aldab keta olmadi. Here's Armstrong. A careless pass there. Mbappe, yana Mbappe to'g'ri keldi. He's almost celebrating, so unlucky. Ajoyib. It's it on. Baqirib. A misplaced pass. They're where they wanted to be. Bolalar, mana birinchi taym ham tugadi. Glory. Bizda esa hop, bolalar, boshlandi. Easy for them so Ikkinchi far. taym. Misery from their opponents. He did well to win the ball back. Mana ajoyib chiqyapti. Mbappe. He's now scored Mbappe. 10 goals in all competitions. Rivaldo assist. This is Andre. Cristiano. He comes forward with the ball. That's offside. Bo'ldi. Time for a fresh pair of legs here then. Mana offside ko'ramiz. He thought he timed his run right, but he's Ha, offside. bo'ldi, bo'ldi. Ana oshib ketdim. Vah, millat. E, butsimni tishi qolib ketibdi, ey. Butsimni o'tkir joyi. Goes long. O, Kylian Mbappe. Is this a goal? Odammassan, Kylian This team Mbappe. will be glad to see the back of this. Odammassan, Kylian. Some players are looking exhausted, needing subs to revive the team's energy. Dribbling. Okey, mana. Wo. Ajoyib ketyapti. Will we see a goal? Gol. Mana Kylian Was his Mbappe. fourth goal. The Mbappe. opposition can't cope with him. Bo'ldi, nechta gol urib tashladi? To'rtta. Yebot. Ajoyibidan. Good passing on display. Moving down the flanks here. Well read. He's clear and sprinting forward now. He's round the keeper. It's an empty net. Mbappe. Uzr bola, gapirmay qoldim. Everyone's ready. Mayli, davom Play ettiramiz restarts. o'yinni. Dispossessed there. Gomez. Opa. Gomez. Tugay qoldi. What an opportunity. 7-0. Kurtuva. Ajoyib şey. Ajoyib bo'ldi. Mosquera with the ball. Doherty. And it's opened up here. Yes, do'stlar, mana yutdik. They're Gold Cup winners. Voy billa, sovrin oldik. Sovrin bizniki. Do'stlar, sovrin olganim uchun va shunday gol urganim uchun obuna bo'lib qo'yinglar. Videoga like bosib, bile, ha, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Davay bo'ldi. Oh, bile, ana. U 15 ta olmos. Rahmat, rahmat. Aytgancha sizlarga ancha narsani ko'rsatolmay qolibman-ku. Do'stlar, mana uni qaranglar. Over 65. Yutuqlarim 1557 ta. Birinchi o'rin medallarim 173 ta, ikkinchi o'rin 3, uchinchi o'rin 13. Va mana meni stadionimning kuchi 83. 83 442. Ajoyib, ajoyib. Mana buni olamiz. Yes. Va bizda qora futbolchi keyingi videoda bo'ladi. Bolalar, qora futbolchi oletsam, albatta video qo'yib yuboraman mana shu paytda. Xayr do'stlar, kanalga obuna bo'lib, videoga like bosinglar.